Maxsus qurilma yasadik. O'zimiz ishlab chiqqanmiz buni. Qurilmamiz maxsus elektronlar chiqaradi, to'yintirilgan. Ob-havodagi qanaqa zararli modda bo'lsa, ya'ni tutun, hid, turli mikrob molekulalarni yo'q qiladi. Bu birinchi sinovlarimiz. Keyingi sinovlarda bu texnologiyani yanada kuchaytirib, yangi modellarini yaratganimizdan keyin buni koronavirusga qarshi ishlatib ko'rdik. Koronavirusni butkul yo'q qildi. Havodagi, aynan sirtdagi 12 volt tashlaydi. Elektr tokiz yetmasa batareyada ishlatsa bo'ladi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida bir nechta laboratoriyalarda turibdi bu narsa. Tashkilotlarda turibdi. Sinovlarni barcha sinovlarni o'tkazdik, klinik sinovlar ham nihoyasiga yetdi. Natija zo'r. Xalqimiz olaydigan narx bo'ladi, qimmat bo'lmaydi. Chunki o'zimizda ishlab chiqaradi, hamma mahsulot o'zimizda bor. Aynan havodagini birinchi bo'lib zararlantirmoqchi edik. Havoni zararlantirib, yerga tushirib olib, keyin uni yuvib tashlash edi maqsad. No, bizda havoda zararlantirish jarayonida havodagi virusni qobiqqa ola oldik. Virus mikrob barchasini yerga tushira oldik. Undan keyingi natijada biz uni o'ldira oldik havoda turgan joyida. Shundan keyin texnologiyamiz xo'sh shunaqa bo'ldiki, bunga vaksina yoki bir qanaqadir boshqa maxsus dori qo'shilmagan, texnologiya o'zi tozalaydi. Havo sirtkin. Ya'ni sirtki degani yuzadagi barcha stol bo'ladimi, stul bo'ladimi, kiyim kechangiz bo'ladimi, uni hammasi tozalanadi. O'zidan elektronlar chiqadi, nafas olish juda oson. Kecha ham shu yerda sinab ko'rishdi bolalar. Nafasi bo'g'ilib qolgan inson bo'ladigan bo'lsa 1-2 daqiqa ichida ochiladi. O'zlari ham sinab ko'rishdi-da. Allergiyaga qarshi ishlatib ko'rdik. Allergiyasi bor odam juda ham o'shani nafas olish qiyinib, astmasi bor odam, bronxiti bor odam 5 daqiqa ketdi. Sinab ko'rish mumkin hisoblanadi. Avtomobillar uchun ishlab chiqdik. Damas mana bu test tibbiy yordam avtomobillarida sinab ko'rdik, Honda'larda sinab ko'rdik. Yaxshi natija berdi, chunki 12 volt o'sha avtomobilni o'zini zaryad yetibortadi bunga. Hozir bu tomonni ham ko'rib turibmiz, avtomobil uchun ishlab chiqarish ham. Mana texnologiyamiz yaratilgani, kichik model, mana bu kattasi. Katta model, hozirgi kunda aynan operatsiya xonalari, bolnitsa, klinikalarga mo'ljallangan, chunki yerda odam juda ko'p ketaveradi. Kichkina model bu xonalarga ham ishlatsa bo'ladi. Hozir boshqa modellar bor edi avtomobil uchun, bu yoqqa ko'rsata olmadik. Bu 100 kvadratgacha bo'lgan. Test sinov markazlarida hozir mana bu kabi modellar turibdi. Ishlash prinsipi o'sha mana bu sovutish tizimi. Mana bu yerdan shamol keladi. Mana bu yerdan elektronlarimiz ishlatilgan maxsus elektronlar chiqadi. Deyarli 5 daqiqa yetadi bir 50 kvadrat, 100 kvadrat xonani tozalashga. 5 daqiqa yetadi. Bunisi nechi kvadrat? Bu 350 kvadratgacha mo'ljallangan, lekin bu yerda bitta ehtimoli bor. Bitta narsa aytib o'tish kerak. Hudud katta bo'lgan bilan yoki kichkina bo'lgan odam soni ko'p bo'ladigan bo'lsa, buni kuchliroq qo'yiladi. Odam soniga bog'liq. Chunki yana ham kattalashtirish mumkin. Mumkin, chunki har bitta odam nafas olganida bilasiz, zararli moddani chiqaradi, virus chiqaradi, boshqa bu ulgurish kerak o'shalarni o'ldirishga. Demak, bu hamma sinovlardan o'tib bo'lgan tayyor qurilma. Sinovlardan o'tgan hamma hujjatlarimiz bor, barcha laboratoriyalarni sinovdan o'tkazdik. Natijasi yaxshi, juda yaxshi.